Teatr va kino aktyori Polat Said Qosimov 1931-yil 8-oktyabr sanasida Toshkent shahrida tug'ilgan. Qahramonimizning bolaligi urush yillariga to'g'ri kelgani bois ko'plab qiyinchiliklarda voyaga yetgan. U maktabni tamomlab, Toshkent teatr va rassomchilik san'ati oliygohiga o'qishga kirgan. 1959-yilda o'qishni yakunlab, yo'llanma bilan Hamid Olimjon nomidagi Samarqand teatrida o'z faoliyatini boshlagan. Ushbu teatrda bir necha yil ishlagach, o'zining ona shahri Toshkentga qaytgan. Hamda aktyorlik faoliyatini hozirgi O'zbek Milliy Akademik Drama teatrida davom ettirgan. Polat Said Qosimov teatrda ko'plab spektakllarda ishtirok etib, o'nlab esda qolarli obrazlar yaratgan. Bo'ladigan gapi gapi, sen shu oyimni bilasan-ku? Ha, bilaman. Undan keyin. Sen topgan ko'ylagingni sana beraymi? Ha? Tasanumi? Qaysi? Ashulaga o'yilgan tilishli kezalak? Topgan ko'ylagingni sana. Bu aktyor tomoshabinlarga asosan videofilmlardagi rollari bilan tanilgan bo'lib, Abu Rayhon Beruniy, Muhabbat mojarosi, Olovli yo'llar, Shaytanat hamda Chol va Nabira kabi bizga tanish filmlarda turli xarakterdagi rollarni ijro etgan. Bulardan tashqari ushbu aktyor dublyaj sohasida ham ishlab, o'nlab film qahramonlariga ovoz bergan. Polat Said Qosimovni san'at sohasidagi ko'p yillik faoliyati munosib baholanib, 1979-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoni, 2001-yilda esa El yurt hurmati ordeni bilan mukofotlangan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida aytadigan bo'lsak, u 1962-yilda Roziya ismli qiz bilan oila qurgan. Ular turmushlari davomida 2 o'g'il va 1 qizli bo'lishgan. Aktyorning turmush o'rtog'i Roziya Said Qosimova ham aktyorlik sohasida tahsil olgan bo'lib, ko'p yillar san'at oliygohida sahna nutqi bo'yicha dars bergan. Polat Said Qosimov hayotda ko'plab yo'qotishlarga uchragan. U 25 yoshida onasidan, 34 yoshida otasidan hamda ketma-ket 2 akasidan judo bo'lgan. Taqdir taqazosi bilan aktyorning Shavkat ismli o'g'li ham 44 yoshida olamdan o'tgan. Polat Said Qosimov 2019-yilning boshida jarrohlik operatsiyasidan so'ng 87 yoshida olamdan o'tgan. Ushbu san'atkor hozirda hayot bo'lmasa-da, o'zining betakror ijrolari bilan xalqimiz qalbida barhayot yashaydi. Aziz tomoshabinlar, rolik sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishini hamda qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni yoddan chiqarmang.